Marhamat kutib oling. Arabistonga kuyov bo'lgan Ali Sheyx. Assalomu alaykum. Al sihatnaki o'zbekiya. Voy adajon issiq, qilichsiz, qilich. Sampcho. Mamlech. Pocho. Sizga bitta savolim bor-da. Hop. Bizdan boshqa hech kimni yaxshi ko'rmaganmisiz? Yo, yoshligimda bitta qiz bo'lardi, o'sha bilan ko'rishib turardim. Ish qilib gaplashmayapsizmi? Yo, ish qilmay gaplasha olmayman. Ha, ana, birinchi xotiningizdan chiqib ketdi. Habibi malu, qululi. Qatdan kelyapsa? Voy, prichiskam hali adasi. Boshingga nima surib olding? Voy, kraska qimmat turadi, 5000. Xina ekan-ku. O'zicha bitta kraska olib bera olmaysiz-da, lekin men adasi 5 daqiqa vaqt ajrating. Hayot 35 yil bo'ldi sizga turmushga chiqqanimga. 5 daqiqa vaqt ajrating desam, hayot deysiz. 5 daqiqa vaqt ajrating desam, hayot deysiz, hayot deysiz. Nima o'zi bu hayot? O, g'alcha, hayot to'mma. Qanaqa odamsiz? Siz deb emiratda bosh ko'tara olmaydigan bo'lib qoldim. Nimaga? Katta o'g'lingiz bilan ham kichkina xotiningiz bitta kollejda o'qiydi. O xotin men o'g'limni o'ylab shunaqa qilganman. Tarbiyasini o'ylaganman. Voy, qanaqa tarbiya? O'g'lim darsda onam o'tiribdi deb jim o'tiradi. Adasi? Shuncha xotin olib nima baraka topdingiz? Iya. Barakani qamas yo'tda yo'q. Bir deganda 5 xil ovqat. 5 xil go'zallik. 5 xil massaj. Nima qilardingiz? Eplonmasiz 5 ta xotin olib. 10 ta bo'lsa 10 ni boshqa. Bularni 10 ni boshqa, sani 10 ning boshqa. Kir o'rning kirib yot. Bugun quyon dam oladi.